Xullas, sizlar bilan yana o'sha Bulix, jigarlarim. Короче, bugun biza videoni cho'zib o'tirmasdan open case сразу boshlayveramiz, bolalar. Короче, bugun biza mana 1000 balansni to'ldirib olganmiz. Necha balans qilar ekanmiz yoki necha balans minus qilar ekanmiz, uni video davomida ko'ramiz. Obuna, like bosib qo'yinglar oldindan. Case boshlanmasdan oldin bu reklama. Mana bu yerda YouTube kanalim turibdi. Bu yerga obuna bo'lib, mana bu qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, так что kam bo'lmaysizlar. И mana bu yerda nima qilamiz deganda, bu yerda har 1-2 haftada yangi videolar qo'yiladi, maza qilib ko'rsanglar bo'ladi. И bolalar, mana bu yerda ссылка turibdi. Mana shuni ustiga bundoq bossanglar, bu mana Telegram kanalim, mana Telegram kanalimga o'tkazib yuboradi. И bola, bu yerda nima qilamiz deganlar, bu yerda har kuni katta-katta promokodlar tashlab boraman, maza qilib olib ishlatsanglar bo'ladi. Masalan, mana bu yerda promokod tashlaganman, ko'p odam olgan. Mana bu yerda ham promokodlar tashlaganman, bu yerda ham ko'p odam olgan. Короче, maqsad bu yerda sizlarga sovg'a qilma bu kanalni. Bemalol har kuni promokodlar olib yursanglar bo'ladi, bolalar. Короче, biza, bolalar, videoga qaytamiz. Bolalar. Короче, biza birinchi bo'lib 30 likdan 3 talik otib yuboramiz, bolalar. 90 ta mana ketdi. Nechi plyus yoki nechi minus, buni ko'ramiz, bolalar. Короче, bizga уже minus berishni boshladi. 2 minus. Bolalar, o'sha bizga minus berishni boshlashdi. Короче, bolalar, biz sekin-sekin pastroqga tushamiz. Pastroqga tushib bo'lgandan so'ng esa mana shu Messini otamiz. Messini fanatlariga qadrlab, bag'ishlab otdim, bolalar. Короче, bu qaysi saytda otganlar, bu saytni tushunmayotganlar, bu sayt GG Standoff, bolalar. Короче, mana bizga Messi нормальный plyusgina berib qo'ydi. Endi, bolalar, Yamalni otib ko'ramiz. Yamal 40 talikka nechi plyus beradi, nechi minus beradi, buni ko'ramiz, bolalar. Bizlarga Messidan 30 plyus berdi, bolalar. Yamaldan nechi minus berar ekan? Yamal o'zi hayotda ham plyus olib kelmagan. Voy, plyus berdi mana. 30 plyus berdi. Ну, нормально. Endi, bolalar, Mbappeni otamiz. Mana Mbappe 80 taga ekan, bolalar. Biz Mbappeni otamiz. Nechi plyus, nechi minus beradi, ko'ramiz, bolalar. Bizada, bolalar, hozir sal plyus bor. Agar mana shu Mbappe minus qilib bermasa, ну, bizada plyus bor. Ну, нормальный. Bu futbolistlar нормальный beryapti, bolalar. Biza endi Erling Haalandni otamiz, bolalar. Наконец-то keldi shu anularga, bahslarga jalla. Короче, Erling Haaland bittalik otdim, bolalar. Xudo xohlasa, нормальный beradi deb o'ylayman. Так, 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 mana shunda qoldi-da. Qoldi-da, onasini yemsam. Erling Haaland minus berdi. Endi, bolalar, yo'q demasanglar, Neymar легендарный tojsiz qirolni bismillah deb otamiz, bolalar. Короче, bolalar, hammanglarga tavsiya beraman, obuna, like bosib, mani kuzatishinglarni вообще tavsiya beraman. Нож dan o'tib ketdi, bolalar. Minus bizaga, блин, нож dan o'tib ketdi, mingli нож, бля. Boyam, bolalar, shunaqa bo'ladi. Ну, ничего. Так, bolalar, biz sekin-sekin уже казахша bir balolar artkol holdik. Bola, men mana shu holdikka oldindan kuzatardim. Mana shuning uchun bag'ishlab bittalik bitta otaman, bolalar. 59 likdan nechi minus yoki nechi plyus berar ekan? Buni hozir ko'ramiz. Дробашка. Дробашка. 160. Biza necha yil otdik, tushunmadim. Ну, окуп. Окуп, bolalar. Holdikka man o'zi oldindan sal kuzatardim, bolalar. Man artikulda ham sal-sal ko'rganman, lekin unchalik emas, bolalar. Lekin Holdikka души fanati bo'lganman. Tik-tak, buni ham bir oldin ko'rardim, buni ham ismini bilgan, lekin bu Veli umuman ko'rmagan. Kati, короче, Rush umuman ko'rmaganman. Man ko'rgan o'zimga yoqadigan Epic, короче. Narsalari judayam ko'p, bolalar. Tushish ehtimoli sal-pal kichkina. Ну, mayli, biza, bolalar. Biza bunda qiziqarli videolar uchun otib ko'ryapmiz, bolalar. Короче, like, obuna bosmaganlar, mana уже sizlar uchun minus berdi bizaga. 7 lik berdi, бля, 69 likdan, bolalar. Короче, bolalar, obunachilarim uchun и o'zim uchun кейс otaman, bolalar. Короче, bolalar, man qaror qildim, что mana bu кейс sotib ko'rmoqchim. 69lik bo'lsa, mana shundan tashqari, короче, buni obunachilarim uchun. Mana shulardan tashqarini keyin плюс. Хорошо. O'zim uchun mana 98 tushdi, bolalar. Короче, bolalar. Endi obunachilarim uchun otaman. Минус. Yo'q, окуп. Yo'q, минус ekan. Obunachilarim sizlar deb минус oldim, bolalar. Короче, biza yetmas ekan, bolalar. Yo, bunaqalardan ochish umuman tavsiya bermayman, короче. Так. Mana shu дом dan Ye. Bizga плюс berib qo'yibdi, bolalar, biza bilmay qoldik. Mana shuni bunday otaman. Necha? Nechilikdan otdik? Минус berdim. 1G, 3G nimalar bular, tushunmayapman. 5500ligi bor ekan, bolalar. Так. Bolalar, aytyapman, har doimgidek. Tavsiya beringlar, man sizlar aytgan кейs dan otib, xudo xolasa, окуп ga qadam bosing. Bolalar, biza tepaga chiqamiz, слишком pastga tushib ketdik. Bizada hozir 1000 balans bor, biza 1000 balansga ko'taramiz atiga. Bizaga mana 900 talik necha минус i? 400. Минус bersa yomon bo'ladi, bolalar. O'zinglar bilasizlar, dedim. Короче, bolalar, короче, eshitinglar mani. Mana shundan bitta bundoq farz otamiz. Окуп beradi deb o'ylayman, bolalar. Xudo xolasa. Бля, минус berdi. Normalligini минус berdi. Mana shu birinchi turgan кейс lar uchun нормальный плюс bermayapti, bolalar. Shunga endi taslim bo'lmaymiz, balansimiz normalligini. Yo'q, anchagina минус berdi, anchagina, anchagina berdi. Bizani balansimiz bolalar 800 ga tushib ketdi bitta xarob кейс deb. Mana shundan bittaga o'tamiz. 170 ga necha минус qilar ekanmiz? Уже, bolalar, ko'rasizlar, sekin-sekin плюс dan минус ga o'tib ketdik, bilan ancha минус berdi. Ozgincha emas, normalligini beribdi, bolalar. Так, yana bitta o'tamiz, bolalar. Ko'z tegmasdan oldin. Obuna bo'lgan bo'lsanglar, окуп beradi. Окуп yana bermadi deb o'yladim. Бля, bitta o't. Минус berdi, bolalar, 52, бля. Bitta o'tganda mana bundan, бля. Bolalar, asab kettirmaymiz bekordan bekorga. 9 yotsa минус bersa. Bolalar, odam gapirishga ham til ojiz. O'sha odam asablari ham sekin-sekin buzilib ketyapti, bolalar. Короче, necha минус? Плюс ozgina. Mana shuni сразу bundoq bosib tugatorsa bo'lmasmikan? PUBG'da bor-u shunaqa taktikalar. Бля, qolmay o'ylik. Xo'p, bolalar, biza uchtalik o'tamiz. 90 tadan nechta минус olar ekanmiz? Плюс, плюс. Нормальный, bolalar. Biza boya birinchi kelgan balansimizni unchalik hoplamadik. Bu harakatda barakat, bolalarlar. Минус, минус, минус. 120 dan 118. Короче, bolalar, bir dona mana shu fildan otib ko'ramizmi, bolalar? Mayli, tavakkal, bismillah. Obunachilarim layk bosgan bo'lsa, ko'p. Bismillah deb botdim, bolalar. Xudo xohlas. Нож, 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 бля, нож. Нож, бля, нож, bolalar, нож. Нож, от души, fil. Biza sani kutgandik. От души, fil, бля. Fildan, bolalar, biza нож oldik. Так, bolalar. Mani aytganimni qilsanglar, kam bo'lmaysizlar. Короче, biza boya инвентарь полученный скина. Ye. Buni qanaqa chiqarib olamiz? Короче, bolalar, shu joyda videomiz farsillatib tugadi. Bolalar, hammanglarga rahmat от души, yuragimni точка sidasizlar. Keyingi open case'larda ham, xudo xohlasa, birga bo'lish nasib bo'lsin, bolalar. Hammanglarga rahmat, videomiz o'z nihoyasiga yetdi.